Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz akaukalar. Mana bugun xudo xolasi yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamizni Andijonga, Chinor mahallaga o'rnatdik. Kimga? Chinobod ko'chaga. Kimga shunaqangi qiziq bo'ladigan bo'lsa, darvozalarimiz bemalol telefon qilaverasizlar. Ekrandagi nomerlarga mana tog'omizga o'rnatdik. Ana klientlarga nima deb qo'yasiz endi tog'a, xudo xolasi? Kim havas qilsa mana o'rnatinglar. Ana. Haqiqatda bu bolalarga ishondik. Mana bizlar YouTube'da ko'rib, Islom Stores kanalida telefon qilishgan edi. Mana olib kelib o'rnatib berdik. Listlarimiz ham hammasi 2lik bo'ldi. 1.8 ga zakaz berishgan edi. 2lik qovordik bu tog'amizga. Bu darvozamizni endi qisqacha qilib ma'lumot qilib beradigan bo'lsak, sizlarga darvozamizni stoykalari 12lik shivillardan bo'ldi. 12lik shivillar choklari yopildi. Listlarimiz profillarimiz 1.5lik, listlarimiz 2likdan bo'ldi. Zamoklarimiz zo'bir zamok. Hurmatli obunachi, ko'rib turibsizlar, 2-2 chaspaklarimiz ham juda ham chiroyli chiqdi. Darvozamiz fasoniga keladigan bo'lsak, bu fasonimiz 2 arkali darvoza. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, ana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom usta sizlarning xizmatlaringizda. Qo'llab-quvvatlab bitta like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangi bo'lganlar juda ko'pchilik bizning kanalimizga obuna bo'lmasdan kuzatib borishyapti. Sizlardan iltimos qilamiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring, bizni videolarimiz va keng tarqalishga yordam bergan bo'lasizlar. Mana darvozamizni sizlarga tushuntiradigan bo'lsak, bu darvozamizni 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan bo'ldi. Chekkalari shivillar bo'ldi. Tepa qismi 8 ga 6. Taglari ham shivillar bo'ldi. Holatini ko'rib turibsizlar. Bu darvozamizni 850 ming so'mdan chiqqan hisobiga profillarimiz, mana stoykalarimiz 12lik shivillar bo'ldi. Profillarimiz 1.5lik, listlarimiz 1.8lik, mana kraskalarimizni ko'ryapsizlar. O'ta idealniy holatda chiqqan kraskalarimizga xudo xolasa garantiya beramiz. Zang chiqarmaydi. 5 yilgacha ko'chmaydi xudo xolasa. Kraskalarimiz behijolat. Hurmatli obunachi, mana Islombek ukamiz Rossiyada turishib, bizlarni ishimizni kuzatib borishar ekan, mana telefon qilishib zakaz berishgan edi. 15 kunda tayyorlab olib kelib o'rnatib berdik darvozamizni. Bu darvozani obshi puli 10 million 500 ming so'mga olib kelib o'rnatdik. Eniga 3.45, bo'yiga 3.45 bo'ldi hurmatli obunachi. Endi orqa qismiga ko'ra o'tadigan bo'lsak, orqa qismlari zamokimiz 5talik zubur zamok. Islom usta kanalida telefon qilganlarga shunday qo'yib beramiz bu zamokimizni haligi bonus tariqasida. Ana orqa qismi ham juda ham idealni skromni chiqqan darvozamiz. Ko'rib turibsizlar, kraskalari ham orqa oldi bir xil. Bu darvozamiz o'rtasi center zamok bittada ochiladi, tepa pas. Darvozamiz uruvinga o'rnashgan holati. Shuni olib kelib qayerga qo'ysak turadi. Uruvinga o'rnashtirilganini hisobiga ochib qo'ysak joyida turadi mana darvozamiz holati. Ochilgan holatini ham bir qator ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana darvozamiz ochilgan holati. Ko'rib turibsizlar, bu bor bo'yiga 3.5 metr bo'lganini hisobiga darvozamizni tepasiga tahiya qilmadik. Tepasiga alohida qilmadik. Misol 3.70 bo'ladigan bo'lsa, tepasini alohida qilib beramiz. Tepa qismini 3.5 metrdan bo'ladigan bo'lsa, abdenni qilsa ham bo'ladi. Faqat fasonimizni tiqilib qoladi. Shuning uchun 3.5 metrga bor bo'yiga qilamiz darvozani o'zi tepa fasi bilan 3.40 qoladi. Bu darvozamiz endi 1 kvadrat metri 850 ming so'mdan. 800 ming so'mlik varianti ham bor. 800 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, qirg'oqlari 8-8 2li qalinlikda profilimiz bo'ladi. Darvozamiz yoqqan bo'lsa iltimos bitta like bosaveringlar. Endi sizlarga ma'lumot qiladigan bo'lsak, mana yangi imorat qo'yib turganlar akalar, xohlasalaring to'liq 4 metr qo'yinglar joyda, xohlasalaring 3.5 metr qo'yinglar. Xuddi mana shu fason chiqadi. Agar eshigim alohida bo'lsin deganlarga 4 metr qo'yishsa, shunda chiroyli chiqadi. Hozir 3.5 metrga ham eshigi normalni chiqadi-da. Keyin mana stoy nima devor qismlarini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, mana beton quyib turganda mana shu g'ish bilan tekis ketsin. Tekis bo'lganda darvoza ham toshni bo'ladi. Mana 2 santimetr qolgan xolos shu vaqt hisobi. Tekis bo'ladi-da, mana shu
hisobini olsalaring, keyin iloji bo'lsa temirni tashlab ketsalaring, armatura 3tadan 4tadan bir tomonga tashlab qo'ysalaring, darvozamiz yana ham mustahkam o'rnashadi. Hozir biz perforatorda teshib qotiryapmiz, faqat baribir o'zidan tashab temir tashlab ketilgani baribir baqmat bo'ladi. Endi qanaqangi ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Har qanday ma'lumot bo'lsa, bemalol so'rayverasizlar, tushuntirib beramiz. Iloji boricha, qo'ldan kelganicha. Endi ishlarimiz yo'q qolmasa, sizlardan iltimos qilamiz, yana bir bor bitta like bosib qo'yinglar, kommentariyaga fikrlaringizni qoldiraverasizlar. Videomizda darvozamizdan kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozsalaring, javob beramiz. Xohlasalaring, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Islom ustozlarining xizmatlaringizda.